assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va mehmonlari bugun biz maydon tranzistori bilan tanishib chiqamiz birinchi navbatda nima uchun maydon deb nomlanadi bu tranzistor elektr maydoni ta'sirida ishlaydi elektr maydoni qanday narsa keling tushunishga harakat qilib ko'ramiz biz elektr maydonini ushlay olmaymiz ko'zimiz ko'rmaydi sezmaymiz elektr maydoni kuchlanish bor joyda allaqanday zaryadlardan yuzaga keladi maktab fizikasidan bilamiz bir turdagi zaryadlar bir biridan uzoqlashadi mana bu rasmdan ko'rishlaring mumkin mana yani, bir turdagi, ya'ni plus bilan plus bo'ladigan bo'lsa bir biridan uzoqlashyapti yani, turli zaryadlar esa mana yani, plus bilan minus bir biriga o'zaro tortishyapti shu o'zaro tortishgan joyda elektr maydoni hosil bo'lyapti elektronikada juda ham ko'p detallarimiz elektr maydoni ta'sirida ishlaydi tushunishga oson bo'lish uchun kondensatorni olaylik elektr maydoni tufayli kondensatorlar zaryadlarni o'zida saqlaydi yani, Mana pastdagi rasmdan ko'rishlaring mumkin mana kondensatorimiz tushuntirib ketaveray ikkita plastinkasi deymiz da plastinkalari agar biz kondensatorni shu ikkita elektrodlarga qandaydir bir kuchlanish beradigan bo'lsak qandaydir demaylik o'zgarmas kuchlanish beraylik kondensatorni plastinkalarida bir tarafida plus zaryadlar ikkinchi tarafida esa minus zaryadlar yig'ilishni boshlaydi va bu zaryadlar bir biriga tortishadi mana tortishganligi uchun bir biriga yaqin bo'lib tizilib turib olyapti zaryadlarimiz bu ikkita plastinkani o'rtasida dielektrik borligi uchun bu zaryadlar bir biriga tortishib turibdi lekin bir taraf o'zaro o'tib ketmaydi ya'ni o'rtada dielektrik to'siq bor ya'ni zaryadlar bir biri bilan o'zaro tortishib turganligi uchun kondensatorlarimiz zaryadni o'zida uzoq muddat saqlab turadi biz kondensatorni elektrodlariga ya'ni plastinkalariga qanchalik ko'p kuchlanish beradigan bo'lsak elektr maydoni mana bu yerda shunchalik kuchli yuzaga keladi ya'ni kuchli hosil bo'ladi mana kondensatorni ikkita elektrodi uzr ikkita elektrodi bor ekan ishlashi bilan tanishib oldik endi 3 ta elektrodi bor radio detalimiz maydon tranzistorini ko'rib chiqamiz maydon tranzistorlari ham xuddi yani ii tranzistorlarimiz singari uchta elektrodi bor mana bu sxemada ko'rib turganlaring singari sxemalarimizda belgilanadi shu tarzda uchratamiz mana bu eng kanalli mose tranzistorimiz mana strelkasi ichkariga bo'ladigan bo'lsa Yani eng kanalli bo'ladi endi maydon tranzistorlarimizda emitr baza kollektor degan narsa bo'lmaydi boshqacha ya'ni, yani ruschasida bo'ladigan bo'lsa zatvor istok stop bo'ladi inglizchasini ko'proq adabiyotlarda biz uchratamiz so'nggi paytlarda inglizcha adabiyotlarimiz ko'p kirib kelyapti -kir ya'ni gayt deydi source deydi drain deydi o'zbekchasida source deganimiz ya'ni manba deganimiz drain deganimiz ya'ni drenaj deganimiz ya'ni oqim agar biz suvga qiyoslaydigan bo'lsak bunimiz buloq ya'ni manba mana bu yerga tok oqib o'tib ketadi bu oqim degani drain suvimizni oqib ketadigan joyi gayt deganimiz bu eshik yo tamba desak ham bo'laveradi tushunish yani, uchun aytyapman albatta tamba deb aytmaydi zulfi deymizmi yoki bir to'g'onni ochib bekitadigan eshigi desak ham bo'laveradi agar biz suvga qiyoslaydigan bo'lsak ya'ni manbadan buloqdan suv oqimiga qarab oqib ketishi uchun mana bu yerda mana yani, bu yerda to'g'onimizni eshigi qanchalik miqdorda ochilsa shunga qarab turib tranzistorimizdan tokimiz oqib o'tadi tranzistorimiz ya'ni boshqaruv elektrodi ham deymiz zatorimizna boshqaruv elektrodiga ma'lum bir signal berish orqali ya'ni kuchlanish beramiz besh volt kuchlanish beraylik deb aytaylik kuchlanish berish orqali istokdan stokka o'ta turgan tokni biz o'zgartirishimiz mumkin ya'ni boshqarishimiz işte mumkin ya'ni tranzistorimiz uchta elektrodga ega asosiy tokimiz mana bu istok bilan stokka ulanadi ya'ni yuklamaga shuni ulashimiz mumkin zatvorimiz esa bu boshqaruvchi elektron vazifasini bajarib beradi hozirgi vaqtda radio apparaturalarimiza asosan ikki turdagi maydon tranzistorlari bor paan o'tishli maydon tranzistori biz bu bilan oldingi darslarimizda tanishib chiqqanmiz bugungi darsimiz mana bu zatvori izolyatsiya qilingan maydon tranzistori bilan tanishib chiqamiz keling endi nima uchun zatori izolyatsiya qilingan maydon tranzistori deb nomlanadi tanishib chiqaylik zamonaviy elektronikada zatvor izolyatsiya qilingan maydon tranzistorlarimiz asosan ko'proq qo'llaniladi siz turli kitoblarda ushbu tranzistorlarimizni turlicha nomlar bilan uchratishingiz mumkin agar ruscha adabiyotlarni o'qiydigan bo'lsangiz mdp tranzistorlar deyiladi mana bu yerga yozib ketaveray. ya'ni mdp deymiz a mdp bu degani metal dielektrik metal dielektrik pоlпровн ya'ni metal dielektrik yarim o'tkazgich degani yoki mob deb ko'pincha uzr mob tranzistorlar ham deyiladi o'sha e, m deganimiz metal o deganimiz oksid ya'ni kremniy oksidi o'sha dielektrik degani ya'ni p deganimiz pолеvoy tranzistorimiz eski rilchaga yozishim ketib qolyapti inglizcha agar biz kitoblarda inglizcha adabiyotlarda o'qiydigan okay bo'lsak biz mosfet tranzistorlarni juda ham ko'p uchratamiz asosan -as -as -as, so'nggi paytlarda mdp mop degan so'zlar atamalar chiqib ketyapti buni o'rniga biz mosfet tranzistorlarini ko'p yozila turganini uchratib qolamiz MOSFET. mosfet yani inglizchada metal oksid semikonduktor ya'ni semikonduktor deganimiz yarim o'tkazgich degani field effect transistor degani fi effekt filt maydon degani effekt o'sha effektda tranzistorimiz ya'ni maydon effektiga asoslangan tranzistor hisoblanadi bu turlicha nomlari xolos MDP, m lekin hammasi bitta tranzistor hisoblanadi nima uchun endi zatvor izolyatsiyalangan deylik ya'ni bu tranzitorimizda tranzistorimizni oladigan bo'lsak mana zatvor elektrodimiz shu qora rangda turibdi mana bu yerda kanalimiz bor ya'ni istokdan stokka oqib o'tadigan shu kanal o'rtasida izolyatsiyalangan dielektrikimiz bor hech qanaqa zatvorimiz kontakt yo'q bir yarim o'tkazishmi yoki umuman hech qanaqasiga kontakt bilan o'zaro bog'lanmagan ya'ni dielektrik bor hech narsa o'tmaydi shuning uchun zatvor izolyatsiyalangan maydon tranzistori deb nomlanadi boshqacha qilib aytadigan bo'lsak bu maydon tranzistorimiz kondensatorga juda ham o'xshash hozir nimaga kondensatorga juda ham o'xshashligini biz ko'rib chiqamiz bu tranzistorimizda zatvor bilan istokimiz xuddi bir kondensator singari ishlaydi ya'ni kondensatorni hosil qiladi sxemamizda istok bilan podloshkamiz ham ya'ni podloshkamiz ham o'zaro ulangan bo'ladi mana bu sxemadan ko'rishlar mumkin mana zatvorimiz bo'lsa mana istокmiz mana bu podloshkamiz ya'ni ikkalasi bir biriga ulangan mana bu joyimiz xuddi kondensator singari yani zatvor bilan istokimiz kondensator singari ishlaydi maydon tranzitorimiz bikutli tranzistor bilan shunisi bilan farq qiladiki bilamiz bikutli tranzistorlarimizda tok bilan ochib boshqariladi ya'ni tranzistorni bazasiga biz tok beramiz kollektor emitr o'tishi hosil bo'lardi yani, maydon tranzistorimizda esa zatvor bilan подloskаni o'rtasiga biz kuchlanish beradigan bo'lsak mana bu yerda elektr maydoni hosil bo'ladi istokdan stokka qarab tokimiz oqib o'tishni boshlaydi Siz siza yana bir qator tushuntirib o'tib ketaman. mana p kanalli, P kanali deymiz bunisi p mana bu yerda elektronlar bilan to'ldirilgan n tip p tip, tipbam n tip mana bu belgilanmagan joyimizda kanal deb aytaladi mana shu kanal orqali tokimiz oqib o'tadi mana bu joyimiz dilektrik keling endi bu tranzistorimizni istok va stokiga kushlanish ulab turib nima sodir bo'lishini ko'rib chiqamiz shunda tushunishimiz osonroq bo'ladi иstokdan stokga qarab stok ulaymiz har doimgidek bizda markerimiz yozmay qoladi darsga vaqti kelganda bu tarafimiz manbamiz plus. bu tarafimiz plyus mana bu yerda mana manfiy zaryadlarimiz yig'ilgan elektronlarimiz endi mana plus bilan minus o'zaro tortishadi ya'ni pluslarimiz mana bu yerga kelgandan keyin elektronlarimiz plusga qarab tortishadi aksincha mana bu yerdagi kovaklarimiz esa bu tarafga qarab uzoqlashadi natijada mana bu yer joyimizda bo'sh soha hosil bo'ladi ya'ni ikkalasi birikadigan joyimizda mana yani, p tip bilan n tipni birikadigan joyda bir bo'shliq soa hosil bo'ladi ya'ni bu degani tok oqib o'tmaydi degani elektronlarimiz yuqoriga qarab ketdi chunki mana bu yerdan plyus kelgandan keyin plyusga qarab tortishdi xo'sh qanday qilib istokdan istokka qarab tokimizni oqib o'tishini hosil qilishimiz mumkin buning uchun bizga kondensatorni ishlashini tushunsak bo'ldi ya'ni yana birinchi ko'rgan chizmamizga qaytamiz mana kondensator mana bu tarzda olaylik Mana kondensatorimizga manba ulaydigan bo'lsak bitta tarafimiz plyus zaryadlar ikkinchi tarafimiz manfiy zaryadlar yig'ilib oldi plastinkalarida ya'ni plastinkalarimiz plus bilan minus yig'iladigan bo'lsa ana shu joyda elektr maydoni hosil bo'lyapti keling endi shu kondensatorimizda mana kondensatorimizni man kondensator deb tushunaylik o'sha bitta plastinkasini mana vu Kondensatorimizning bitta plastinkasini p tipli podloskaga almashtiraylik ko'rib turibsizki bu yerda bizda endi xuddi kondensator singari mana bu joyimizda agar manba ulaydigan bo'lsak elektr maydoni hosil bo'ladi manba ulab ko'ramiz ya'ni zatvor bilan padoskai o'rtasiga manba ulaymiz ya'ni zatvorga plyus pitaniya berib ko'ramiz mana bu yerga ha endi mana bunisi ham yozlmay qoldi odatdagidek ya'ni zatvorimizga plyus beramiz manbamiz minusni olib kelib padокga ulab qo'yamiz endi mana bu yerimizda plyuslar yig'iladi xuddi kondensator singari endi minusimiz esa mana bu yerda minusimiz ulanganligi uchun mana bu yerdagi p tipdagi ozgina elektronlarimiz hammasi plusga qarab tortishadi natijada poloklarni o'rnida ham elektronlarimiz egallayidia mana bu yerda kanalda to'liq elektronlar bir qator bo'lib chizilib oladi ya'ni kanalimizda elektronlar oqimini hosil qilishimiz mumkin mana mana bu chizmadan yaqqol ko'rishimiz mumkin mana kanalimiz hosil bo'lyapti elektronlarimiz mana shu joyda elektronlarimiz hosil bo'ladi yani elektron istokdan stokka qarab tokimiz oqib o'tishni boshlaydi tranzistorimizni ishlashini tanishib oldik agar biz zatvorga yetarlicha kuchlanish bermaydigan bo'lsak mana bu yerda maydonimiz yetarlicha hosil bo'lmaydi, ya'ni kanalimizdan tokimiz oqib o'tmaydi ya'ni mana bu chizmamiz yana ham yaqqolroq ko'rinadi yetarlicha magnit maydoni hosi e, uzr elektr maydoni hosil bo'lmaydi maydon tranzistorlarimizni o'rtacha zatvorga 5 volt manba beramiz shuning uchun ko'pgina sxemalarimiz o'sha besh voltda ishlaydi boringki 15 besh voltgacha ham ulashimiz mumkin 15 besh voltdan o'tgandan keyin transisterimiz kuyadi nol voltdan 15 besh voltgacha deb aytiladi endi real tarzda maydon tranzistorini ishlashini sxemada ko'rib chiqaylik yuqoridagi rasmga e'tibor berishlar mumkin bu yong'inni xabar beruvchi signalizatsiya datchigimiz ya'ni shiftga o'rnatiladigan xonalar ichida mana bu qora termistr ya'ni qarshiligi o'zgaradi issiqlik ta'sirida bunimiz batareya qarshilik mana bu yerda mana mosfet tranzistorimiz turibdi bunimiz bue ya'ni ovoz beradigan kichkina dinamik desak bo'laveradi agar xonada harorat me'yorida bo'ladigan bo'lsatermistrimizi qarshiligi yuqori bo'ladi manbamizdan kela turgan tokimiz bu termistrimizdan o'tmaydi ya'ni tranzistorimizga kelmaydi shuning uchun odatiy rejimida ishlab turaveradi agar xonada bir yong'in bo'lib qanaqadir bir issiqlik harorat oshadigan bo'lsa termistrimizni qarshilik o'zgaradi va batareyamizdan bunaqasiga ya'ni qarshilik ozaygandan keyin endi tokimiz oqib o'tishni boshlaydi osongina ya'ni qarshilik ozaydi yani va tranzistorimizga keladi yani keyingi rasmda yaqqol ko'rishimiz mumkin ekan mana qarshilik agar ozayadigan bo'lsa issiqlik ta'sirida mana yani plyus manbamiz kelyaptida tranzistorimizni zatvoriga plyus kelyapti 5 volt deylik to'qqiz yani volt ulangan ekan krona. 5 volt keldi deyelik. qarshilikdan o'tib turib endi buеrmiz ishlashi uchun mana bu yerdan plus kelib turibdi lekin ishlash uchun minus kelgan yo'q edi chunki batareyadan bundaqasiga kelgan minus transisterdan o'tib ketolmay turgundi endi mana bu yerda termistrimiz qarshiligini ozaytirgandan keyin plus manbamiz kelib zatvorga ulandi tranzistorimizdan tok oqib o'tishni boshladi mana keyingi rasmda ko'rishlari mumkin high voltage turibdi ya'ni mana bu yerda kuchlanish bo'ldi tranzistorimiz ochildi mana on deb qo'yyapti buzerimiz ishga tushyapti ya'ni yong'indan xabar beruvchi signalzatsiyamiz ishga tushib ketdi mana sizlar bilan maydon tranzistorini qanday ishlashini ko'rib chiqdik qanaqa qiziqtirgan savollaring bo'lsa izohda qoldirishlaring mumkin tranzitorlar bilan ishlay turganda eng muhimi shu zatorga berilaturgan kuchlanish oshib ketmasligi kerak yana bir muhim narsani aytib ketay o'sha elektronshiklar ko'pincha o'sha ko'rib köp qolamiz braslet taqib olganini ya'ni o'sha ayniqsa kuz qish mavsumida odamni tanasida elektrostatik o'sha statik, statik elektricestva deymiz kuchlanish hosil bo'lib qoladi bu esa maydon transerlarimizni kuydirib qo'yishiga olib kelishi mumkin shuning uchun braslet taqib turib maydon transerlari bilan ishlashimiz mumkin shuning bilan bugungi darsimizni yakunlaymiz sog' bo'linglar omon bo'linglar